Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu ve selamu ala Resulullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli hemkasiplerimiz, bugün 200 sır babıda bir ahirki dersimiz. 200. sır geçe bugün kuru çıkanız ve erteden keyingi, yani ki keyingi seşembe derslerimiz, duplikasiya, Robert Kiyosaki'nin külkü ve trendi, investorlarının 5 asosiy qonunları, 5 üstünü, kebe, şunu singari ve bundan başka ma'lumotlarni berib boramiz. Birga bir usulida taklif bilan ishlash va bu 200 sindan chiqqan jamlangan bir mag'z holatdagi bir narsani ko'rib chiqamiz. O'sha yerda ko'rsatilgan insonlarni, shaxslarni, boshqalarni xizmatda bo'lishlik, boshqalarga yordam berishlik masalasidagi mavzudagi bir jamlanmalarni ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa alhamdulillah robbil alamin mana bu sırlar babıdaki dersimiz ham intiqosiga yetib qoladi. Hozirgi kelinga safarlardan kelishganimizdek, o'sha biznesni rivojlantirish bo'yicha asosiy o'sha buyuk mutaxassis olimlar, biznes ustida turgan, biznesni qonun-qoidasini bilgan odamlarning kitoblaridan to'g'rilar, ya'ni shuni tartib keltirgan. Demak, keyingi darsimiz Robert Kiyosaki'ning pul kvadranti haqida bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. 172 sır, xarakter şekillenişiga oid kitoblarni qidiring. Biz shunaqan kitob o'qishdan shunchalik uzoq qolib ketdikki, hatto vaqtimizni juda befoyda internetga kirib bo'lar bo'lmas, Facebookda bu yoqda bular bo'lmas vaqt oladigan insonni umrini zoya ketkazadigan kitoblarni o'qish o'rniga, demak, foydali kitoblarni o'qish o'rniga internetdan bular bo'lmas roliklarni ko'radigan bo'lib ketdik. G'iybat, ig'vo, tuhmat, bir-biri bilan aytishuvlar, shuni singari bularmas bemaza boshqana narsalarga ko'p e'tibor beriladigan bo'lib qolindi. Bundan tashqari o'sha ijtimoiy tarmoqlarda Facebookda ham boshqa qolaversa jamiki qaysiki turib bo'lsa ijtimoiy tarmoqni Odnoklassniki bo'ladimi, Facebook bo'ladimi, VK bo'ladimi, Telegram bo'ladimi, Imo bo'ladimi, qaysi Instagram bo'ladimi, hammasi ham o'zimizni mavzuyimizni yoritib olsak juda ajoyib yaxshi ish bo'lardi. Qanchalik ko'p insonlarga biz manfaat beradigan bo'lsak, shunchalik bizga Alloh taolodan ham katta manfaatli beriladi. Tez-tez eski kitob rastalaridan yo'qolib borayotgan xarakterni shakllanishiga oid kitoblarni qidiring. Ya'ni kitob rastalariga borsak, masalan, aytib qo'yamiz, biz Chaqov bozor deymiz, azaldan Chaqov bozor deyilgan, hozirgi zamonaviy yoshlarning tilida Talkuchka deb nomlanib qoldi, yo Temir bozor, shunaqa joylarga borsak, doim yerga qarasangiz bir ajoyib o'tgan asrdagi, ya'ni 20-chi asrdagi chiqqan ajoyib zo'r qo'llanma kitoblarni o'qiyotganini ko'rasiz. O'sha kitoblardan olib broshyuralar bor, qattiq jilddagi yumshoq jildli kitoblar bo'ladi. O'shada yoqqan bir kitoblarni insonni shakllantiruvchi, shakllantirishga insonni, ya'niki e'tiqodini, xarakterini shakllantiradigan kitoblarni qidirib topsak bo'ladi. Ana shu kitoblarni o'qib borsak, albatta o'zimizga manfaatli va bizga kelajakda yorqin hayotga erishishimizga sabab bo'lgan narsalarni topamiz. Ulardan siz qadimiy donishmandlarning vaqt boshqaruvi, sog'liq, shaxsiy rivojlanish va boshqa muhim masalalarga haqida fikrlarni topasiz. Demak, bu yerda insonlar shunaqa bor, qanday shakllanish, qanday rivojlanish, qanday sog'lom turmush tarzini o'tkazish, fikrni qanday bir joyga jamlashni o'rganish. Shuningdek, ko'p mavzular bor-da kitoblarning ichida. O'sha kitoblardan erinma olib, endi ular sarg'ayib qolgan, eskirib qolgan, arzonroqqa beradi, lekin ichidagi ma'no juda qimmatli, bebaho bo'ladi. Agar shu kitoblarni bir inson o'qib, o'shanga amal qiladigan bo'lsa, albatta kelajagi juda yaxshi bo'ladi. Uning katta ma'rifatga erishishiga sabab bo'ladi. Bunday eski yozuvlar asrlar osha mavjud bo'lgan va har bir yosh avlod uchun foydali bo'lib xizmat qilgan. Bu narsani o'qish, o'zimiz o'qib, masalan, biz ko'pchilik bu yerda hozir o'rta yosh 40 hisoblanyapti. Biz nimamizga kelganimizda o'rta yosh 40 yosh o'rta yosh hisoblanib, 40 yoshliklar 60% tashkil qilyapti. 18dan 25gacha bo'lgan yoshdagilar. Demak, 18-25 atrofidagilar 17-16% atrofida, 25dan 40gacha bo'lganlar 15%, 40dan 60 kecha bo'lganlar, demak 60% tashkil qilyapti.
Şuna hangi tendensiyel biz regionumuzda hızlı geçecek bir hale gelmemizde şuna kaygan. Demek bu kadar yaş 60 yaş olmuştur ki yani kadar yaştan yukarı kadar yaş 4 yaşta kadar yaşta olanlar 60 faiz var demem bölse, 40 faiz bölse bizim cemiyetimizde hazır bir Skyway tizimde. Demek bu bir de yaş görsatkeç yani ki şey yaşlık yaşlılar bütken bunağat yaşlı korgan hayatını ağzını açılıp korkma, ağzını korkma açık çiçeğini korgan adamlar başlarımız. Demek biz yaşlarda oynayıp bulunduğumuz halatı buluşumuz gerek. Webinarlarımızda, şahsi kuruşu uçuşaşırlarımızda, treninglerimizde, tadımatlarımızda elbette hayati misallarını kilitirip, ben şimdi hangi bir ötmüşke, kayta kayta nazar sorup, ötmüşteki böyle insanlardaki bir mehir akıbatıyla kayta kayta nazar sorup, tadımatlarımızı oturduğumuz bu saat, yaşlarda önce yoldan böyle öyle belki olduğundan bir işin mümkün bu kadar soru olduğundan içimle hal çöpülüp getirdim. Demek 173. sır. Michel Bristol'un kitabı. Michel Bristol'un İşanç Muzeyesi eserini okup çıkın. Siz özünüzde tasavvurunuzda sormayan derecede kuş mevcudluğunu bilip olayız. İşanç Muzeyesi. Demek bu işançlık, buluşluk yani ki bu kop çetel onumları bu düşün senin Bristol ya ki Robert Kiyosaki ya ki Michel ki bu kop kop asar yazıcı Lev Tolstoy ya ki şunu senin yine kop kop uzunuzdaki Büroni Arazmi kop asarlara itibar verseniz lan hem mesela işanç işanç müzesi de ayetlerin sebebi bu kitapta işanç bolsa yani ki kop marta gapirganmiz prezentatsiyada gapirib o'tilgan bir qaysidir taqdimotda bir kişi şuna deyip kaldı, dedi ki bu bana mevzu, korsam iş olamam, deyip kalp yapıp kaldı. Korsam iş olamam, deyip kalp yapıp kaldı. Şimdi ben Kur'an ayetten iktibas kilitirip ettim ki Allah'ın bir mucize ayeti var ki, dedi ki köpçülük şu, oldun, tecrübe bana şuna geldi ki var mıydı, cennette kim korkan, deyişedi. Yok vicdan nimeni ruh nikim korgan şun sen savalar Yahudiler juda ko'p berishadi. Shunda siz aytingki deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va Alloh rozi qilyaptiki, bu jannatni kim ko'rmagan? Ko'rgan odam hayotda bo'lmaydi. Chunki o'lgandan keyin ko'riladi bu narsa. Ishonsang ko'rasan deb ayting. Kim ishonsa ko'radi. Kim Allohning borligiga, jannatni borligiga ishonsa ko'radi. Deyilirken, mesela ayıttım, şu an ayıttım, tercümesini ayıttım. Ne kıldım ki, İngiliz'e barıp, o şey, canını kurup, hap geldiler. Kopçilik gibi şu manzul bölüdüm onlar sayken de, bu acayip, bir işancı da acayip mucize de bu. Bu onlar sayken siz, o şey, bir kişiden uzunuzda tanış bölgen, uzunuzda da yakın bölgen adamdan bir iştik orasız da, iştik onlar sayınızda işanayız. Bu zora işanç, cüde katta bir kuvvet ki egenlerse. O'zaro ishonch bo'lmaydigan bo'lsa hech narsa bo'lmaydi. O'zaro ishonch bo'lmasa turmush bo'lmaydi. Erkaklar o'ylanmaydi, ayollar turmushga chiqmaydi, bolalar otalarga ishonmaydi, otalar bolalarga ishonmaydi. Bu ishonch juda katta mo'jizali narsa. Mana shu kitobni o'qilsa, u yerda juda ham bir aliga mo'jiza deb qaniga bir nima qilinadi, magic deydi, inglizchada magic deydi. Bu juda katta mo'jizada. Bu ishonch tasavvur bo'lmaydi bu narsada. İşonch bo'lmasa hayotda o'zi bo'lmaydi. 174-chi sirimiz kuchli aql, qaynoq yurak hamda ajoyib xarakter egasi bo'lib tanilin. Sizni unutishmaydi. Ba'zi holatlarda bo'ladiki, debatlarga, ya'ni debat deymiz, savol-javob, tortishuv, tortishuv asosan deydigan bo'lsak, tortishuvdan iloji bo'lsa qochish kerak. Nimadir birovni isbot qilishdan qochish kerak. Aql bilan ish qilish, kuchli aql bilan ish qilish kerak. Kerak ki bunda öyle insan ham akıl kuşlu bir şey kerak. Ham yüreği kaynağı buluş kerak. Coşkun yürekli. Yani uzun hayatkan işe işanç katli buluşluk kerak. Ham da karakteriniz şundan buluşluk kerak ki uzunuz işançınızı ne fakat sözünüz bilen, mimikanınız bilen, turuşunuz bilen, kuzunuz bilen, yüzünüz bilen, yüreğiniz bilen onu işanç bulganızdaki bulgan mesela karakterinizi şunçelik ko'rsatib berishingiz kerakki, siz bilan bo'lgan suhbatdan keyin har qanday yangi siz bilan ko'rishgan odam keyin yana ham shu odam bilan suhbatlashsam degan ishtiyoqda qolsin. Bu juda katta narsa-da bu. Bu katta
bir yürek buluşluğu, ondan da kaynağı yürek buluşluğu. Karakter acayip bir karakter şuna buluşluğu gerek ki. O da şuna kaynağı bir, ne deyimiz, bana Resulullah sallallahu peygamberimiz, Tavi Şahri'ye borgalları da, o kişiye nispeten Yahudi ile balalarını geçiciler toş attırdı. Hatta kavuşlarını çıkan götürdü. O şimdi hem Cibril aleyhisselam kildiler de, Allah onu büyüdü, hafızanız, ben Taif'in özü yerimden yasak olamam dedi. Yani. Resulullah yol dediler. Ular beni bilişmedi, bilişken de buna kılışmazdı dediler. Allah bu Taif'i İslam'ın en gözlenen şehirlerden biri bulsun dediler. Yani şu bilen o şu cihaz şu hangi bir İslam'da rojlangan hazır hükümde çünkü daha mı rojlanıp gitken hududlardan bittesi bu türlü hazır hükümde. Şunun için biz şu hangi kaynak uyraki buluşumuz gerek, şu hangi bir buluşumuz gerek ki, onun için münce keçir koyuşluğumuz gerek, onun için münce hata olan insanlardan o dediğin hata olan keçirişliğimiz gerek. Biz keçirişliğimizle biz hangi keçirilişlikle erişeceğiz. Dolayısıyla o zaman da böyle dediğim bu olsa, uzun kızı, bir karakterinizi çoğalıyor ekalliğini, yüreğiniz kuşluğunu, aklınız, zakavetiniz bolluğunu korsetip, subat olup aradığım bu olsanız, adamlar size ünlüşmeydi ve siz bilen hem yeşil subatı buluşturdu, harekat kılış yada. Bu rüzgâtın şu işinci sır, az gün vaktinizi kim gelir yaşlılık kılış bilen ötkezin. Bu acayip mazlu değil. Az mı kadar vaktiniz bilen de, kucudu ki tersiz, mesela bolluğu oynayıp tuttu, ötken dersimizi attık, bolluğunun uyumunu kuzetir. Ben fakat kuzetip bir nokoma öyle bilen koşuluşup oynak öyle bir kandardır yordam verip dalda verip kaysın dersen hata olup kılıyken bulsa tuğula öyle bir karışı yordam kıkır edilen bulsak bu acayip öyle yakışılık kıkır etken bulayım size. Uzgalar için yakışılık kılıç her daim etkabının çok kısı depsan edilir. 168 saatten ibaret bulunan her haftada az güne vaktinizin kim kadar yakışılık kılıç bile utkazın. Köpçülüklerin ayetişçe bu bilen o şey insanların hayatından joy egallashingiz mumkin ekan. Qariyalar va yosh bolalar vaqtingizga qariyalar va yosh bolalardan vaqtingizni ayamang. Jamoaviy suhbatlarda hayotda o'tirgan tajribalaringizni bo'lishishga harakat qiling. Qandaydir xarakter harakatingiz bilan o'zgalarga iliq xotira qoldiring. Nima bo'lsa 168 haftada bo'ladigan bo'lsa, masalan mana hozir nima desa bo'ladi? Webinarimiz, bo'lib o'tayotgan webinar bu ham qandaydir bir kishiga emas, ko'pchilikka bu yordam bo'ladi va asqotadi bu narsa. Kimdadir yaxshi qilishlik degan narsani o'tgan hafta men aytdim. O'tgan haftadagi webinarimizda e'lon qildim, hududlardan menga rahbarlik kerak. Bu rahbarlik bepul emas, pullik. Hududimizdagi mana olayotgan bonusimizdan tashqari, masalan, strukturamizdan olayotgan bonusdan tashqari qo'shimcha yana rahbarlik bonusi ham beriladi. Bu katta summa. Bu katta ishonch. Hali mana bir hafta o'tdi, biror kishi masalan biz mana viloyatda biz yig'ilish o'tkazdik, mana shuncha odam yig'ildik, mana shu odamni mana biz rahbar qilib o'zimizga saylaymiz, bundan keyin rivojlanish tarzida harakat qilamizda biron bir e'tiborlik qarash bo'lgani yo'q. Bundan tashqari mana adabiyotlar, kompaniyalar, brend narsalari sotuvda bor, bir narsalarni ham taklif qildik. Unda ham mana bir kishi bugun chatda menimcha ehtiyoj bildirdi. O'tgan safar aytganimdek biz ko'payishib bu narsani jamlab 5-4 kishi bo'lib, bir kishi bo'ladigan bo'lsa har bitta odamga alohida mana mo'jizamda 10 yevrodan yo'l kerak ekan. Biz uni ko'payishib jamoat bo'lib bir 20 ta komplekt qilib buyurtma beradigan bo'lsak, dastlabkisi bepul bo'ladi, ham o'zi arzonlashadi. Arzonlashgan narxni mana shu yerga tashlab qo'ydim. Demak, ana shu region rahbarlari o'zi regionlarda biz sharoit qilib beramiz, webinarlarni o'tishadi. Davra suhbatlarini Zoom'da yoki mana Mirapolisda o'tkazish mumkin. Bundan tashqari yana boshqa yo'llar bor. Masalan, texnik tomondan kelishib, bu yoqqa yig'ilishib, region rahbarlari kelishsa, men ularni hammalariga tushuntirib, ko'rsatmalarni berib, beli darsini o'tib, bu narsani shuncha hosil qilib boramiz, shunday holda. Demak, bu o'zingizni yaxshiligingizni hech qachon birovlardan ayamang. Yaxshilik qilasiz, yaxshilik ko'rasiz. Aytiladi, innamal usru yusra, faman yamal misqola zarratin xayran yara, faman yamal misqola zarratin sharran yara. Bu hayotda kimga birozgina misqol zarrachalik yaxshi qilsangiz ham bu yaxshiligingizni ko'rasiz. Bir kishiga misqol zarrachalik yomonlik qilsangiz bu yomonligingizni ham ko'rasiz degan ma'noda bu narsa. Qanchalik biz ko'pchilikka yaxshi qilib boradigan bo'lsak, biz o'zimiz ham yaxshilikka erishamiz.
176. O'zingizning chiroyli va yoqimli bo'lgan gullar, ajoyib musiqa, tabassum va xursandchilik bilan to'ldiring. Ha? Uyingizni demak, shuna gul boqishlik, mana qish kunlari bo'lib qoldi. Tashqaridagi hovlimizda gullarimizni tuvaqlarga o'tqizib, uyga olib kirib keladigan vaqtlarimiz bo'ldi hozir. Tashqaridagi gullar so'lishni boshladi, ichkariga olib kirish vaqti keldi. Shunaqangi bir chiroyli so'lim gullarimiz bor hozir. Hattoki qishda gullab turadigan gullar navlari hozir paydo bo'lgan. Hozirgi kunda ko'chalarda juda qishki gullar ko'payib ketdi. Ana shu qishki gullardan ham hovlimizga, uyimizga kiraverish yo'laklariga tuvaklarda o'tkazib qo'ysak, uyimizni hovlimizni ichida emas, xonadonimiz ichida, yashash xonamiz ichida burchaklarga, masalan, to'rtta burchakka to'rtta turdagi gulni qo'yib qo'ysa, bu ajoyib insonga ham bir ruhan tetiklik beradi, ham fikran teranlik beradi, ham yoqimli dam olishlikni keltirib chiqaradi. Demak, bundan tashqari ko'cha kuydirganimizda doimiy tabassum bo'lishligimiz, Hoji Botajoy bir aytgan gapi bor desimga tushib ketdi. Oldinroq Rustam Hamroqulov aytgandi, yoshli paytimizda 75-80 yillarda Alloh xolam. Rustam Hamroqulov bir gap bordi. Bitta xomrayi bilan o'tirgan odamni ko'rsatib, bu odam nega xurmayin desa, xomrayin desa, bu deb javob berdi. Bu tug'ilganda xomrayib tug'ilgan, xomrayib yashabdi, xomrayib ashaqa degandi. Bunaqa xomrayib odamdan, salbiy odamdan hamma ham qochadi. Shuning uchun doimiy tabassum bilan yurishligimiz, o'zimizni xursand ko'rsatishligimiz bu hayotimizni, uyimizni, oila a'zolarimizni ham xursandchiligini olib keladigan narsa. 177-chi sir. Qo'shnilar bilan yaqin bo'ling. Ular bilan hayot yanada mazmunli va siz kutmagan paytlaringizda sizga yordam berishlari mumkin. Agar bir qo'shni chiroyli bilan suhbatda bo'ladigan bo'lsa, qo'shni 2-3 kun ko'rmay qolsangiz, sizni qidiradi. Surishtiradi, mana bu qo'shni bir ajoyib odam edi, bir suhbatlashib turardi, ko'rinmay qoldi, deb ishingiz chaqirib yoki bir farzandini yoki bir nabirasini jo'natib, qaychi, borchi, mana odam bormikan, yo'qmikan, surishtiruvchi deb qo'shnichilik yaxshi munosabatlarda bo'ladigan bo'lsa, hayot mazmuni ham chiroyli yaxshi munosabatda bo'lib boradi. Bu nima uchun yaxshi munosabatda bo'lishlik kerakligi degan o'rinda shuni aytamizki, orada mehr-muhabbat kuchayadi va bir-biriga bo'lgan sog'inch va salbiylik ko'tariladi. Salbiylik salbiylikni chaqiradi. Salbiylikdan hech qachon yaxshilik kelmaydi. Salbiy fikrdagi odamlar borgan sari hayotda ham barcha jabhalar, hayotning boshqa jabhalarida faqat tushkunlikka va minusga kirib boradi. Hech qachon ular plus tomon o'tmaydi. Shuning uchun nafaqat qo'shni bilan tanish bo'lishingiz bilan hamkorlaringiz bilan hammasi bilan chiroyli munosabatda bo'lishlikka, iliq munosabatda bo'lishga harakat qiling. 178-chi sir, takroriy so'z yoki shior ham alohida kuchga ega. Islom olimlari va qoriylar 1500 yildan beri Qur'onni doim takror va takror o'qib turishadi. Hind donishmandlari xotirjam, samarali va e'tiborli hayot kechirish maqsadida 4000 yildan beri ushbu usuldan foydalanadi. Ruhiyatni kuchaytirish maqsadida har kuni takrorlab turish uchun o'zingizni shaxsiy hayot shioringizni yarating. Masalan, bizning shiorimiz bor. Stoyskaya, spasay planetu. Takrorlaymiz, stoyskaya, spasay planetu. Skyline quring, yer sayyorasini qutqaring, transnetga yo'l bering. Shuni singari va kelajagingiz porloq bo'lishiga erishing. Xohlasa, mana shunaqangi bir shiorlarimiz o'zimizga yarasha qilib olsak, hayotimiz mazmunli va albatta kelajak hayotdagi biz o'zimizni va ruhiyatimizni kuchayganligini sezamiz. Ruhiyatimiz shunday kuchli bo'ladi va kimgadir biz o'zimizni qilayotgan ishimiz, o'zimizni biznesimiz haqida gapirsak, uni ruhiyatiga yetib boradigan darajada bo'ladi, xohlasa. 179-chi sir. Nafas sekin va kuchli bo'lsa, ong ham shunday bo'ladi. Nafas olishlikda, astagina, demak, buni ko'p jihatdan nafasga ko'p narsa bog'liq. Oldingi darslarimizda nafas to'g'risida juda ko'p mavzularni gapirdik. Oqsta, ravon nafas olishlik, shoshilmasdan nafas olishda, nafas chiqarishda sokinlik bo'lishlik kerak va u albatta nafasingiz kuchli bo'lishlik kerak. Kalta-kalta kasallik singari nima emas, bir hali
samaralik, xotirjamlik, o'zingizda, so'zingizda sezib turishiga kerak. Shunda ongingiz ham shunday xotirjam, sokin, kuchli, zabardast bo'ladi. Bu ongning kuchli bo'lishligi nafas olishlikka katta bog'liq jihati bor ekan. 180-chi sir. Quyidagi usuldan doim foydalaning. Tinch joyda o'tirib, o'zingizni yerda yana bir kuningina vaqtingiz borligini tasavvur qiling. Shu bugun tong otdim, ertalab turdingizmi? Bugun siz hayotda bugun borsiz, mavjudsiz, ertaga yo'q bo'lishingizni o'ylab ish qiling. Kimga qo'ng'iroq qilardingiz? Va shunda holat bo'lsa, masalan, bugun bir kun vaqtingiz qoldi. Kimga qo'ng'iroq qilardingiz? Bunga nima deradingiz? Nima ishlar qilar edingiz? Bu kabi savollar haqida o'ylab turish sizga qanday muhim ishlaringiz qolganligini eslatadi. Demak, mana shu o'rinda biz hozir qilayotgan ishimiz, demak, musulmonlarni jamlab yozishda ancha hayotiy tajribasini ko'rgan, ancha shunaqangi bir ulug' odamlar bilan suhbatlashib, boshqa qilib narsalarni bunaqa jamlandi, mana shu sirlarni. Demak, bu dunyoga nima uchun kelganligingizni, nima qilib ketishligingizni. Hammamiz ham bo'luvchimiz. O'lgandan keyin Allohni bergan savolni biladi. Juda ko'p savollar bor. O'shanda men ko'pincha takrorlashni yaxshi xush ko'raman. Dunyoda men bergan umrni nimaga sarf qilding degan savol bo'ladi. Bu muqarrar savol. Ana shu savolga javob berishlik uchun mana biz qilayotgan ishimiz, men doim gapiraman, nima uchun takrorlashimni sababi hammamiz bu narsani anglab yetsak, bu narsani tushunib yetsak, ya'niki bu insonlarga yaxshilik qilishlik. Nafaqat insonlarga, tabiatga yaxshilik qilishlik, insoniyat mavjudotga yaxshilik qilishlikka olib keladi. Bir kunda bilasizmi, 150 mingdan ortiq ziyod hujayra turdagi hujayra bo'lib borar ekan. Nimaga shunaqa bo'lib boryapti? O'rmonlar kesilib yonib boryapti. Daryolar toshib boryapti. Hamma yoq sel olgan, yer cho'kkan, zilzila bo'lgan, nihoyatda bir osmonga juda katta zarar, azon qatlamini yemirishlikka sabab bo'lgan raketalarni uchirilgan, shunaqangi bir hozirgi texnologiya rivojlangan tabiat shaygan davrda yashayapmiz biz hozir. Mana ozmi ko'pmi o'zimizni qo'limizdan tabiatga, ekologiyaga bog'liq transport bo'lganligi uchun bu transportni rivojlantirishda ozmi ko'pmi o'zimizni hissamizni qo'shsak, tanishishimizga qayta-qayta o'sha o'zimizni oldin sirlardagi singari insoniylik jihatlarimizni rivojlantirib, o'zimizni qanchalik kuchli irodali ekanligimizni ko'rsatib, suhbatlarni qilib, ya'ni ma'lumot yetkazib boradigan bo'lsak, tez kunda rivojlanamiz. Bu O'zbekistonda qachon quramiz yo yer yuzida qachon quramiz degan savollar ko'p bo'lyaptida. Kutuvchi bo'lmasligimiz kerakda. Jarayonda ishtirok etuvchi, kuzatuvchi bo'lish kerak emas hayotda. Hayotda kuzatuvchi bo'lgan odam ko'p narsani yutqazadi. $25 tikib qo'ygan ekan, har kuni hukumatda savol berib nima qiladida? Qachon dividend olaman, qachon dividend olaman deydida. $25 qancha aksiya bo'lar edi? 400 aksiya bo'lardi. 400 aksiya bilan qancha dividend olardi? Undan 4 sent bir kunga olardi. Bir oyda $1 20 sent olardi. Bu kuzatuvchilik pozitsiyasidagi narsada bu. O'sha albatta o'sha pulini yuragidan chiqarib tikkan u narsani. Bu narsani tikdi, bu narsaga albatta nimasini oladi, lekin hech qayda bir hech qanaqa. Men ko'pincha misol keltiraman, ko'chadagi bilish ko'rish yoki semichka ko'rish. Shu semichka ko'rish ham $200 ish boshlay olmaydi-da. $25 biznes qilib bo'ladi. $25 tikib nimani kutish mumkin? Buning uchun insonlarga bunaqangi savollarga berishdan oldin o'zingiz internetdan javob qidirishingiz mumkin, topishingiz mumkin. O'zingizni sizni taklif qilgan odamlar bilan suhbatlashishingiz mumkin. Ko'pchilik uni bezovta qilib bu savollarni takror beraverishlik menimcha mantiqqa ham to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun o'ylab hammamiz ish qilayotgan bo'lsak, ertangi kun nima qilishligimizni. Bugun masalan, shu bugungi vaqtimiz, umrimiz shu bugungina bor xolos. Ertaga biz yashaymiz, noma'lum bo'ladi. Shuning uchun shu bugunda ko'proq odamlarga bir yaxshilik qilishlikka ulgurib qolishlikka harakat qilishligimiz kerak.
Hayotimizni besamar o'tkazmasligimiz kerak. Befoyda uyg'oq o'tiribsizmi, uxlamayapsizmi, charchamaganmisiz, toliqmaganmisiz? Befoyda internetda o'tirib bo'lar bo'lmas roliklarni tomosha qilib, ularni vaqtingizni u bo'shliqqa sarf qilgandan ko'ra bir odam bilan suhbatlashib, o'shanga mana bu bizni qilayotgan ishimizni mazmunini tushuntirganingiz yaxshi bo'ladi albatta. Birinchi sir. Kuchli xarakter sifatlari. Fikrlash va muomalaning aniq va ravonligi. Fikrlashingiz aniq, muomalangiz aniq, teran bo'ladigan bo'lsa, bunda albatta sizga kuchli xarakterlik sifatlari ega bo'lib borasiz. Nazokatli va yumshoq odatlar. Nimada nazokatlik deb bu yerda nazokatlik deb yozdik. Nazokat deganda bir hali ayolga xoslik nazokatli emas, balki bu nazokatni erkakka xos xususiyati ham bo'ladi. Bunaqangi bir odatingiz yumshoq, muloyim, ko'rgan kishingizga tabassum bilan muloqotda bo'lishlik uni nazokatni yana bir sifati shundoqki, shu ko'rishganda do'stim, qachondan beri ko'rishmaymiz, men sizni sog'indim, juda sizga mehrim baland, siz men juda Xudo yo'lida yaxshi ko'raman deb qo'yishlik bu nazokatga kiradi. O'z-o'zini baholash odati va uning kuchi. O'zingizga past baho bermang. Men buni qila olmayman, bu menga emas degan gapni keragi yo'q. O'zingiz shunday qilingki, ya inshaalloh bu narsani uddasidan chiqaman deng. Xudo xolasi bu narsani men uddasidan chiqaman. Bu narsa aynan mening uchun yaratilgan narsa ekan. Ayni mening xarakterimga va mening odatlarimga mos narsa ekanda o'zingizga yuqori baho bering. Qachon siz o'zingizga yuqori baho bermasangiz, atrofdagilar ham sizga yuqori baho berishmaydi. Har bir narsani idrok etishlikka avvalo Allohdan kuch-quvvat so'rab, shu narsaga harakat qilaveradigan bo'lsangiz, uni uddasidan chiqib ketaverasiz. Shaxs rivojlanish kuchi. Siz shaxs bo'lib rivojlanishingizda qanday kuchga ega bo'lsangiz, sizning xarakteringiz shunchalik kuchli sifatga ega bo'lib boradi. Orzu maqsadga erishish kuchi. Maqsadni qo'ydingizmi? Orzu endi orzu amalga oshmaydigan narsa. Gohida orzu ham bir amalga oshishlikka yaqin orzular qilinsa amalga oshadi. Maqsad degan qo'yilgan maqsad aniq, ravon, tiniq bo'lishi kerak. Maqsad amalga oshirib bo'ladigan narsani maqsad qilib qo'yiladi. Amalga oshirib bo'lmaydigan narsani maqsad emas. Buni albatta orzu deb aytamiz. Mana shu maqsadga erishishlikdagi bo'lib kuchingiz qanchalik quvvatli, kuchli bo'lsa, sizdagi e'tiqod, sizdagi shijoat, yuragingiz baquvvatli shunchalik kuchli bo'ladi. Sizdagi shijoatni ko'rib, sizdan suhbat olayotgan, sizning berayotgan ma'lumotingiz insonlarning ruhiyatiga kirib singib boradi va ongiga singib boradi. Va ular siz taklif qilgan narsani qabul qilishga majbur bo'ladi. Qanday majbur bo'ladi? Qabul qilmaslikka ilojlari qolmaydi. Shundoq argumentlar, shundoq bir siz shiddat bilan tushuntirib beringki, uni shundoq bir detallarini yorqinlashtirib shuni, argumenti fakti deydi-da, argumentlar faktlashtirib beringki, u inson sizga savol berishlikka ham bir savol topolmay qolsin. Savolga savolga javob berishi ham ko'p odatda harakat, xarakterimiz kuchliligini qilishlik uchun, kuchaytirishimiz uchun savolga savol bilan javob berishimiz kerak-da. Bu bo'ladigan narsami? Degan savolga siz bo'lmaydigan deb bilasizmi? Dengda isbotlab, argumentlab berishini so'rang. 182-sir. Shifokor Von Fellonning gapi. Yoshlik vaqt bilan emas, balki onning holati bilan o'lchanadi. Inson o'z ideallaridan voz kechganida qariydi. Yuzga yillar, ko'ngilga esa g'ayratdan voz kechish ajin tushiradi. Voz bo'lib qoldi, zeyni husayn almashib qoldi, keyin to'g'lab qo'yamiz, xudo xolisa. Siz o'z shubhalaringiz, qo'rquvingiz, tushkunlik va noumidligingiz tufayli qariysiz. Yosh bo'lib qolish uchun birinchi navbatda e'tiqodingizni, o'zingizga bo'lgan ishonchni va umidingizni yoshartirishga yoshartirishingiz lozim. Shuni misol tariqasida ko'p men bilan suhbatlashib bo'lganlar ko'pchilik bilishadi. Men doim aytamanki, men 150 yil yashayman deb qo'yaman. 150 yashayman. Chunki orzu, umid, maqsad ro'yobga chiqishligi uchun uzoq umr ko'rish kerak bo'ladi. Ko'p narsalarni tushunchaga ega bo'lish, ko'p narsani tushuntirishga to'g'ri keladi. Mana Anatoliy Davidovich Yunitskiyning onalari 94 ga kirib qoldilar.
Şu kişinin arzuları, yani şu Spasibay kurulsa da bu kişi, yani şu Spasibay orkalık kainatka çıkıp yerini Osmandan tamoşa kılışı niyet kılıyor. Demek için biz şu nasıl eline yakılmasınız gerek. Yaşımız kız, 92'ye kırmadık kız. Ha? 92 kırışlık için o kaç yaşaş gerek. Biz ıskatlarımızda, bu kursatörlerimizde en kattesi 70'ye kırgan adam katmış şey yapken ağzı. Biz yaşımın başında en ulu yaş dedesi 70 yaş. Bunun için demek o ayağının yaşı kırışlık için 24 yıl yaşaş gerek. 24 yılda kampanyanın cüde katta niyatları var. Şimdi kanka bildirilen neler var. Cüde kop katta muvaffakatları ilişkotemiz 24 yılda Allah'a alasın. 183. sır. Xitoy shifobaxsh giyohlarini davosi va sharq tabobati olamini o'rganing. Mana masalan bu mavjud o'rganib kelganda shuni aytishimiz kerakki, bizda o'zi nima desa bo'ladi. Mat programma shug'ullanadigan bilan kompaniyani turi shunaqangi ko'payib ketganki, har qadam ko'chaga chiqsangiz yo'q deganda o'ylab qolganda ikkita odam mat programma taklif qilganini ko'rasiz. Anonim oling, mavnun oling, mavnun oling, mavnun oling. Aslında biz o'sha eski tabobat, shifo baxsh giyohlarga va tabobatga qaytganimiz yaxshi bo'ladi. Ko'p kasalliklarga davo bo'ladi. Hozirgi masalan holatda o'zimizda masalan mana yer o'zimizda o'sadigan malina degan o'simlik bor. Uni ko'pchilik o'shani yangi holatda o'zini aslini yo'qotgan holatda muzlatgichlarda yoki sovutgichlarda saqlash odatlari bor ko'pchilikni. Ko'pchilik mana bozorga chiqsangiz hozir o'shani qiyomlarini juda ko'p topasizda. Ana shu qiyom hozirgi mana bu odamlarni tiliga tushgan koronavirus deydi. Shu narsani ashaddiy kushon desa ekan. Oddiy narsa o'zimizni sarimsoq piyoz, o'zimizni piyoz, o'zimizni qatiq. Oddiy o'zimizni mahsulotlarimiz, o'zimizda o'sadigan yani uzum, urek, yani urek kakla az kop, olma. Bu narsalar hammasi mana shu meva chevalar o'zimiz ham tavobatda ishlaydigan narsalar ekanda. Biz o'shandan qochib, qandaydir haligi bir noma'lum mamlakatlarda noma'lum odamlar tomonidan halolmi, harommi, uning ichiga nima qo'shgan, uning ichida gumon bormi, uning ichida nima deymiz anu? Bir bolalarni qo'shib tashlagan narsalar bo'lishi mumkin-da, o'zingiz ro'za o'qib qo'yganmiz. Shunchalik uni sotadiganlar shunday gap ko'rsatib ketganki, qo'yningizga ilondan sirpanib kirib, o'zini mahsulotini sotishga harakat qiladi. Yaxshi emas. O'zingiz bilmagan, o'zingiz ustida turmagan narsani juda oliy darajada maqtash. Albatta, sotuvchilik mahorati bo'lishi kerak. Lekin oldin o'zi inson u narsani qanchalik nima ekanini faqat pul bo'lsa bo'lsin uchun emas. Insonga qattiq yordam berganiga e'tiqodingiz, iymoningiz, ishonchingiz bo'lsa, yana qilish kerak. 184-yil hayotingiz davomida birinchi navbatda qilinishi kerak bo'lgan muhim ishlarga vaqtingizni sarflang. Hayotingiz davomida nima qilishingiz shart? Nima eng muhim hayotda? O'sha muhim bo'lgan narsani avvalo qilishimiz kerak. O'sha boshda aytib o'tdik-ku. Hayot bergan Allohni savoli berarkan, bergan hayotimni nimaga sarf qilding degan savolni berarkan, o'sha savolga javob tayyorlab bo'lishlik kerak. Hayotimizda davomidagi qiladigan eng birinchi navbatda qilishimiz kerak bo'lgan narsa shu. Insonlarga yordam qilish. Biz qanchalik yon atrofimizga ko'proq yordam qilsak, yon atrofimizdan iliq muomalada bo'ladigan bo'lsak, albatta bizga ham o'shaqangi muomala qilinadi. Biz kim bo'lsak, bizga o'shani beriladi. 185-yil sir, hayotingiz shiddatini biroz shakllantiring. Bu mukammallashgan aslida biz natijadan qat'iy nazar shiddatli tarzda harakat qilamiz. Lekin siz o'zingiz uchun nima to'liq muhimligini bilgan holda qalb sokinligini yaratib beruvchi faoliyatlar bilan shug'ullaning. Ko'p-ko'p osmonga qarang holda yarim soat maysada yoting. Boshlanishda kutganingizdek oson bo'lmaydi va ichki turtki bunda rag'atlanishni 2-3 daqiqasidan so'ng sizni o'rningizdan turishga majbur qiladi. Biroq siz necha bor takrorlayotgandan so'ng, siz bir necha bor takrorlaganingizdan so'ng
bu usul hayotingizga ma'lum bir qolipga solib olishingizga hamda undagi boshqa jarayonlarni natijaviy va huzur halovat bilan davom etishiga ko'maklashadi. Demak, bu oldin bir o'zimizni odatga aylantirib olishimiz kerak ekanda. Boshlanishda qanaqa zerikardik. Qanday ichki turtki turibdi, bir qilma buni, to'xtat buni deydi-da, ana shu holatdan chiqarishimiz uchun buni biz oldin 3-4 marta qaytarib olishimiz kerak ekan. 3-4 marta qaytarib olganimizdagi albatta bir narsa nima deymiz, bizga odatiy bir holat bo'lib, biz kunlikma hosil qilib qolarkanmiz-da, shuning uchun aytgan holishini bizdagi hayotimizdagi nimalarni sokinlashtirib borarkanmiz. Xo'p. Demak, buni ham hayotni shiddatli biroz sekinlashtirdi. Demak, rivojlanib borayotgan bir hozirgi holatda juda ulug' rivojlanishga tezlashuv, shunaqangi tezlikda bo'lib ketdi-da. Masalan, oddiy mana shu hozir biz siz bilan biz suhbatlashib turgan holatimizni ko'ring. Hammamiz qanchadir masofada deb odamlarmiz. Nafaqat bu O'zbekistonda turib, buni o'zi Amerikada turib, dunyoning yuqori chekkasida turib ham buni ko'rishib, ishlash, muloqot qilish mumkin-da. Masalan, hozir bir kishi suhbatga qo'shilmoqchi bo'lsa, qo'l ko'tarsa, menda ko'rinadi. Kim qo'l ko'tarsa, menda mana monitorimda ko'rinadi. Bunga so'z berishim va hattoki birgalashib suhbatlashishimiz mumkin-da. Bunaqa shiddatli jarayonda o'zimizni astagina, sekingina bizga nima muhimligini bilib olishligimiz va o'sha muhimligini mukammallashtirishga erishish uchun harakat qilishligimiz kerak ekan. 186. sır, türlü xil meyveler ve süt istemal kılış. Kul boyu türlü xil meyveler ve süt istemal kılışı adatlanın. Şark mamlakatlarının omad strategiyalardan biri parhez, yok ki rızık soplanıdır. Aqli rivoj, vatan sog'lig'iga erishish uchun milliy o'nlab shaxslar undan foydalanishadi. Bu usulni takrorlasangiz, bir necha haftadan keyin siz quvvat miqdoringiz oshganini hamda qadamingiz tobora yengillashganini sezasiz. Og'ir ovqatlar hazm bo'lish jarayonida boshqa mahsulotlarga qaratilishi mumkin bo'lgan quvvat energiyani talab qiladi. Demak, og'ir ovqatlarni iste'mol qilishlik bizi tanamimiz sarf qilishib bo'lgan bizni rivojlanishimiz uchun bizni aqliy barkamollikka erishishimiz uchun kerak bo'lgan quvvatni ovqatni hazm qilishlikka sarf qilarkan badanimiz tanamimiz. Shuning uchun o'sha narsadan qochishligimiz albatta siz bilan bizni samarali hayot kechirishimizga sabab bo'ladi. Birisasan 7-sir, juftingizning tabassumini qadrlang. Yoqimli hislat tuyishingiz va ilhom olishingiz uchun juftingizning tabassumini qadrlang hamda o'sha insonning suratini ish stolingiz yaqiniga o'rnating. Demak, bu dunyoda hammamiz juft bilan kelganmiz. Hammani juft halolini bir-biriga bo'lgan muhabbatini ziyoda qilsin. Albatta turmush o'rtog'i bilan, erkak bo'lsin xotini bilan, yoki xotin kishi bo'lsin eri bilan, turmush o'rtog'i bilan shunaqangi bir ularni tabassumlarini qadrlash kerak-da. Ya'ni tabassumni qadrlashganda sog'lish tabassumga chorlash, tabassum qiladigan suhbatlarni olib borish, tabassum qilishlikka unga imkoniyat yaratib berish, bir-biriga bo'lgan mehr muhabbatni shunday rivojlantirish kerakki, hattoki mana aytilibdi ko'p joylarda, filmlarda ko'ramiz, ish stolida o'sha oilasini, farzandini suratini qo'yib qo'ygan bo'ladi ko'pchilik. Bizda endi islomga surat qo'yib qo'yish yo'q, bir ismni yozib qo'ysa ham bo'ladi. Yoki surat qo'yishga odatlangan odamlar surat qo'ysa ham bo'ladi. Menimcha namoz paytida ro'parangizda qibla tomonda bo'lmasa bo'ldi. U narsa shunaqangi turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringizni doim eslab turishingiz, ularga tabassum qilishingiz, ularni tabassumini sog'lishingiz va albatta sizni mukammallikka erishishingiz uchun sizga yordam beradigan omillardan biri hisoblanadi. 188. sir. To'y kuningiz sanasi yoki ismlaringiz bosh harflari. Demak, buni mundoq talqin qildik. Agar turmush qurgan bo'lsangiz, turmush o'rtog'ingiz va o'zingizning nikoh uzuklaringiz ichki qismiga to'y kuningiz sanasini yoki ismlaringizni bosh harflarini o'yib yozdiring. Bu nafaqat uzuklaringizni yo'qolishida ehtiyot qiladi, balki kelasi avlodlarni esdalik bo'lib qoladi. Bizdagi farzandlarimiz o'sha narsani ko'rib, mana ota-onamiz shunchalik bir-biriga mehr muhabbat bo'lgan ekan deb, farzandlarimiz ham bir-biriga mehribon bo'ladi. O'rtamizda mehr ko'tarilmasa, muruvvat ko'tarilmasa, oilamizda tinchlik, totuvlik ko'tarilmaydi. Hammasi daholasa aro darajada bo'ladi. 189. sir. Ong bog' kabidir. Nima eksangiz shuni o'rasiz. Siz
Unga qancha mehr bersangiz, u shuncha gullab yashnaydi. Agar siz uyda yovvoyi o'tlarga joy bersangiz, siz hech qachon o'ylagan natijaga erisha olmaysiz. Shuning uchun zo'ravonlik tasvirlangan filmlardan, saviyasi past asarlardan va boshqa salbiy unsurlar ta'siridan uzoqda yuring. Mukammallikka intiluvchilar doimo o'z ong bog'larini salbiy xayollardan puxta himoya qiladilar. Shunaqangi bor suhbatni boshlab o'tdik-ku. Aytib o'tdik, raqam internetga kirib olib bo'lar bo'lmas, roliklarni tomosha qilib, muhofaza bo'limiga kirib, ular bilan raqamga bir nima deymiz, o'zingiz ham asabingiz bilan, boshqalar ham asabini buzadigan bir narsadan yiroq bo'lishimiz kerak. Hozir raqam juda ko'payib ketgan, hozir bo'lar bo'lmas raqamga ig'vo, tuhmat, bo'lar bo'lmas raqamga har xil internetga chiqmagan narsani o'zi qolmaydi. Shuning uchun kerakli narsani qidirishga, kerakli narsaga jazib qilishlikka, kerakli narsani olib o'qishlikka harakat qilganimiz albatta biz umrimizni zoya ketmasligiga harakat qilgan bo'lamiz. 190-chi sir. O'tirib turish boshqa. Kuniga ko'p martalab o'tirib turish mashqini odat qiling va iloji boricha uni tashlab qo'ymang. Baquvvat qorin mushaklari sog'lom turmush tarzida juda katta ahamiyatga ega va o'zingizga ishonch hamda qomatingiz chiroyli bo'lishiga yordam beradi. Albatta, o'zimizni badan tarbiyalash shug'ullanishimiz kerak. O'tgan sizlarimizda suzish aytdik. Yoki changi sporti, vaqtimdan sezon o'sha suzish ham o'z vaqtida bo'lib turishlik kerak, yugurish ham, o'tirib turishlik ham bir tog' changi sportlari bilan shug'ullanish, musen va qator-qator shunaqangi har mavsumga mos sport turlari juda ko'p. O'shalar bilan vaqti-vaqti bilan shug'ullanib turishligimiz bizga ham qomatimiz chiroyli bo'lishiga olib keladi, ham ruhiyatimiz biz tashqi dunyomiz chiroyli bo'lsa, ichki dunyomiz ham chiroyli bo'lib boradi. 191-chi sir. O'zingiz bilgan eng halol va vijdonli inson bo'ling. O'zgalar ishonchiga munosib bo'ling. O'zimiz shunchalik hayotimizdan yolg'onni, shunaqangi haromni chiqarib tashlashimiz kerak. Natijada biz albatta hayotda o'zimizni qanchalik qadrlab, qanchalik o'zimizga munosabat biz kim qanday munosabatda bo'lishligini istasak, biz avvalo o'sha munosabatni o'zimizda shakllantirib qo'ysak, bizga qolgan odamlar shunaqa munosabatda bo'ladi. O'zimiz qanchalik vijdonli, qanchalik halol odam qilib tarbiyalasak, biz atrofimizdagilar ham shunaqa odamlar atrofimizda jamlanadi. Sho'r atrofiga sho'r to'planadi, shirin atrofiga shirin to'planadi. O'g'ri ko'chaga chiqqanda bitta o'g'rini topay deb chiqsa, o'g'rini topadi. Buzuq ko'chaga buzuq topay desa, buzuq topib chiqadi. Yaxshi odam yaxshini topay deb chiqsa, albatta yaxshini topadi. Bu shularning yaratuvchi qonuni. Kullu amolun bi niyati. Har bir amalning niyatimizga bog'liq. Qanaqa niyatda ko'chaga chiqadigan bo'lsak, o'shaqa niyatdagi odamni biz ro'baro kelamiz. Ijobiy niyatdagi odamga ro'baro kelishini istab chiqsak, ijobiy niyatdagi odamga albatta biz ro'baro bo'lamiz. 192-chi sir. Moddiy istaklaringizni chegaralasangiz, irodangiz kuchayadi. Moddiy istakdan albatta, moddiy xohish yo'lida ketgan shaxs o'sha boylikdan ayrilgan payt qiyinchilik va baxtsizlikka uchraydi. Aqlli insonlar boyliklardan foydalanishadi, lekin hech qachon ularga qaram bo'lib qolishmaydi. Oddiy yashashni biling. Hayotni soddalashtirish uchun esa televizoringizni sotishingiz, ortiqcha telefon internet yozuvlaridan bas qilishingiz, kamroq xarajat qilishingiz, mashinangizni sotishingiz, yoga bilan shug'ullanib borishingiz, har kuni ertalab meditatsiya qilishingiz va ma'lum bir vaqtda uyali telefoningizni o'chirib turishingiz ham kerak. Shunchalik bo'lib qolinganki, ko'p mana bu joylarda ko'p tanbehlarni katta odamlarga aytadi. Ota-onasini ko'rgani boribdi, telefondan boshini ko'tara olmaydi odamlar, bolalarga hayronsan. Ota-onasini ko'rgani kelgan, keladi-yu so'rashib bo'lganda dasturxonga o'tirib, telefon, qo'lda telefon, mana shunday telefondan o'zini olmaydi, mana shunday. Ahvolsam shu telefon baqib oladi, baqib shu telefon. Qo'lida telefondan tushmaydi. Bu narsadan ancha uzoqlashishimiz kerak. Bu hayot mazmuniga ayon qolmaslik kerak. Uni vaqti-vaqti bilan masalan mana shanba bozori dam olish kuni deb e'lon qildik, hammamiz shanba bozor kunlari dam olishga harakat qilyapmiz. O'sha kunlarda ham o'chirib qo'ygan ma'qul. Bundan qancha uzoqlasak, shuncha borliqqa yaqinlashamiz. 193-chi sir. Agar bugun quvonib kulmagan bo'lsangiz, demak bugun siz yashamagansiz. Qattiqroq va balandroq kulishni o'rganing. William James aytgan ekan, biz baxtli ekanimiz uchun kulmaymiz, biz kulganimiz uchun baxtlimiz degan ekan.
Tabasım bu, tabasım bırak kulgu başka. Tabasım albatta, hemşe tabasım da yürüşürüz, yakışır. Şimdi kulgu bu, kulgu ne meyor bu arada? Mesela kulgunu mimikada karalgan kolatları böyledi. Mesela yaşıyorsun dese, onun üstten kulgan böyledi. Yaşıyorsun, solamaz mısınız, kandaysız? Ya bor böyleyin de cilmaysa, bu başka külüş. Yaşıyorsunuz, tuzumuzuz, klevesse. Bu maydı, bu kulgu maydı bu. Bu mavzu, rızak acayip bir mavzu ki, külgüne meyarı, ham onu, mesela, demek ki biz, ne için külemiz? Bahtlı ekenimiz için külmayemiz. Biz külgenimiz için bahtlı bulan ekenimiz. Külgenimiz için bahtlı buluştuğumuz, demek biz, domi tabasını buluştuğumuz, külüştüğümüz. Şimdi bazı bir de, adam kül külem şuna kanka buladı ki, toğuk taşlar geçip, hey, de, ha, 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 hala külgümüz geldi. O şuna kapatıp, şu cahide külüştük ya. Bazı da bana ayettik de tokla çıkış, sayır kılış, yok ki bunu kılıştık, çağrı, sportu, boşka boşka, şunu singen. Yok ki şahadan çetrol cahili böyledi, dana daşta böyledi, odam kavra, avazımız kıpamızı okup olmayı diken halatla böyledi. Şahad cahili albatta sizi katlı gıtınız aks sada verirdi. Şahad bin oğlunu ölüp aks sada verip, aks sada otoruşların şu muayene derizine ölüngen aks sada verip, kopçulukla lokşuluk kilitirişim o koşulun için. Hatta külüşüne ham uzun bir makam var. Ağzını borça mesela bir dağını bir bu kolada külesiz, külgünüz kelada, çoğalı külesiz. Başka kadar damlada albatta külgünü tat atmasın kere. Hatta rağ bana da külüşke odak kılın. Demek daha inmez, en daha vakt saati bile bir bir. 1994 yılı Robert Richardson ve Katrina Tayyarlar asarı. İki kılıp koptu işte okumaydı. Robert Richard ve Katrina Tayyar. Ular tabii rahbarlık kılış kabiliyetini şekillendiriş degan asar bo'lgan. Bu asar albatta o'qishlik kerak. Bu asarda shunaqa bir rahbarlik har birimiz ham rahbarmiz. Har birimiz ham masalan mana shu kompaniya tarmoqli marketing bilan shug'ullanadigan kompaniya hammamiz ham masalan shu yerda qatnashib turgan har birimiz ham bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta odamni taklif qilganmiz. Biz o'shalar ustidan rahbarmiz. Qanday rahbarlik qilishini o'rganish uchun mana shu kitobni o'qib chiqishlik mumkin ekan. Buni elektron varianti bor. Mana 200 ta sirda keltirilgan kitoblarning hammasini elektron variantini bir kun harakat qilib topib, mana shu 200 ta sirda men ko'plab kitoblarni keltirdim. O'sha kitoblarning hammasini elektron sirkalarini topib, elektron yo'nalish kitobni holatdagi shakllarini topib, mana xudo xolisi biror bir chatimizda, biror bir nimamizda shunaqa webinarlarimizda e'lon qilaman, ko'rsataman, bilasizlar tashlab bir yozib olishga harakat qilasizlar. Muhammadin, alaykum assalom. Menda ovoz uzilib qolyaptimi? Shunday bo'lyaptimi? Ovoz uzilib qolish bormi? Ovoz uzilib qolyaptimi? Iltimos. Obratni sinal berib yuboramiz. Iltimos. Bir javob qilaylik. Muhammadinda ovoz uzilish bor ekan. Hammada uzilyaptimi? Zapis yaxshi ketyapti. To'silish bo'lgani yo'q. Yaxshi tushunmay qolgan bo'lsangiz, Muhammadim, bu zapisimiz juma kunisi tayyor bo'ladi. Juma kuni tayyor bo'lib efirga beriladi. O'zimizni nimamizda ko'rishingiz mumkin. Xo'p. Xo'p. Menda hozir tiklandi. Albatta, Abdurahmon aka uzilib qolgandingiz, siz qayta kirdingiz, uzilib bir ahvoldan chiqib ketib qolgandingiz, qayta kirdingiz. Internetda shunaqa hozirda kamchiliklar bor. Chunki internet tezligini 11 barobar oshiramiz deb 11 barobar kamaytirib yuborganimizda xafa bo'lmaymiz endi. Bu tushunarli narsa. Ozgina uzilish bo'ldi. Yo'q, zapisda uzilish bo'lmadi menda. Men nazoratda turibman, hamisha indikatorga qarab turibman. Indikator hiç to'xtab qolgan holat bo'lmadi menda. Zapsda yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa zapsni qaytargan chatga tashlaymiz. Zaps chiqishi bilan zaps juma kuni tayyor bo'ladi. Xudo xolasa juma kuni zaps tashlaymiz. O'sha paytda uzilish bo'lgan joylarni tiklab ko'rish doim jarayon davom ettirib olamiz, xudo xolasa. Xo'p, demak mana bu tabiiy rahbarlik qilish qobiliyatini shakllantirish degan kitob o'qishimiz kerak ekan. Bu kitob o'qiganimizda ancha narsaga erishamiz, ancha narsaga bilasizmi? Ko'p narsani qo'lga kiritamiz bu bilan.
Bu hayotdan olingan narsa, rahbarlikni tabiiy qilishlik, uni insonlarga yordam qilishlik, insonga yaxshilik qilishlik, hamisha to'g'ri so'z, vijdonlik, iymonli, e'tiqodli bo'lishlik, yolg'on gapirmaslik, o'zimiz berilgan savolga javob berolmaydigan holatimiz bo'lib qolsa, yolg'ondan javob bergandan ko'ra javob bermaganimiz yaxshi. Aytishimiz kerak, tan olishimiz kerak. Bu savolingizga menda hozir javob yo'q. Man aniq ma'lumotlarga tayangan holatda sizni savolingizga javob beraman deb shu narsani holatda yon daftarchamizga yozib qo'yishimiz kerak. Savolni yozib, javobi kimligini yozib qo'yishligimiz kerak va o'sha savolga javob qidirishlikka harakat qilishligimiz va javobni tez orada topib, savol beruvchiga javob berishimiz kerak. 195-sir. Ko'p sayohat qiling. Yangi joylarga borish va u yerdagi holatlarni o'rganish biz oddiy deb qabul qilgan narsaga qadriga yetishni o'rgatadi. Biz har bir hamma joyda ham xo'roz bir xil qichqiradi degan gapga ishonib, bu yoqda ham, shu yoqda ham, bu ham shunday degan narsaga borishligimiz mumkin-da. Aslida olganda ko'p sayohat qilishimiz kerak, ko'p joylarga borishligimiz kerak. Mana masalan, xuddi o'zimizda hududlarda ham bir tabiatan insonlardagi muammolarda ham o'zgarishlar, insonlarni ham birga oddiy holatda deb qolmasligimiz uchun borib ko'rib suhbatlashganimizda ayon bo'ladi, ular esa bizni o'zimizdagi bo'lgan tushunchalardan boshqacharoq shaklda ekanligini hayotda o'sha joyda biz oddiy emasligini anglab yetamiz bu narsalarni. 196. Har oy jismoniy tarbiya. Har oy jismoniy tarbiya bilan bog'liq maqsadni o'z oldingizga qo'ying. Mana iyul oyi suzishga borsangiz, yanvar oyi chang'ida uchishni o'rganing. Maqsadni, unga erishish yo'lini, vaqtni belgilang va Nike reklamasida aytilgandek, uni bajaring va tamom. Maqsad qo'ydingizmi? Bajaring. Shu bilan bir narsa qilaman dedingizmi? O'shini qiling, bo'ldi, tamom, boshqa gap yo'q. Boshqa gap bo'lishi mumkin emas. O'sha qo'yilgan maqsadni niyatda amalga oshirish kerak, bajarish kerak. Boshqa narsa yo'q. 197-sir. Narsalar har doim ikki marta yaratiladi. Jismoniy yaratilishdan avval albatta ular aqlan yaratiladi. Uy yaratilishi, qurilishidan avval aqlan uylar qog'ozga maketda chizilgan kabi kundalik qilinishi kerak bo'lgan ishlarni ham kun boshlanishidan oldin rejalashtirilgan holda erta tongdan tartibga solishimiz kerak. Bugun qiladigan ishlarimiz albatta oldin xayolan fikran ertalabda bir xayoldan o'tkazib qiladigan ishlarimizni bir gavdalantirib olamiz va uni amalga oshirish uchun kechgacha harakat qilamiz. Bu albatta ikki marta yaratilish degan ma'noga olib keladi. Hayot olib kelishi mumkin bo'lgan mo'jizalarni tasavvur qiling va ongingiz maqsadlaringizni o'ylashni boshlashi bilan ular ishga tushib, o'ylaganingizni ro'yobga chiqarsa ne ajab. Bu yaratuvchi qonunning kuchi bo'ladi. Demak, biz o'sha maqsadimizni amalga oshirish uchun harakatimiz qilib borsak, albatta bu yaratgan tomonidan bizni maqsadlarimiz unga ayon, unga qancha ko'p tez harakat qiladigan bo'lsak, ko'p suhbatlarda men aytib o'taman, mana chumolini ko'proq misol keltiraman. Qabilalar bor, chumolilarni misol keltiraman. Masalan, bir chumoli bir tepalikqa chiqmoqchi, chiqadi-chiqadi tushib ketadi. Chiqadi-chiqadi tushib ketadi. Bir necha bor harakat qilgandan keyin Alloh subhanahu va taolo ikkita farishtaga aytar ekan, boringlar, qolatinglarni oyog'ini tayyor qo'yib turinglar, chiqib olsinlar ekanda. Biz ham qancha o'zimizni maqsadimiz yo'lida harakatimizni davom ettiradigan bo'lsak, bizga maqsadimizga yetishlik uchun Alloh imkoniyat yaratib beradi. Biz inson ko'p misol keltiramiz, magnit temir bo'lagini yaqin masofadan tortiydi. Biz ham magnitmiz, o'zimizga o'xshagan fikrlardagi odamlarni uzoq masofadan tortamiz. Bizni qonimizdan o'tkazgan to'lqinimiz, signalimiz, bizni shunaqangi tembrimiz dunyo bo'ylab tarqab ketadi. Qayda bizni singari shunaqa kuladigan odam bo'lsa, Alloh bizni o'shalar bilan ro'baro qiladi, o'sha bilan hamsuhbat qiladi, o'shalar bilan birga bo'lishlikka bizga imkoniyat yaratib beradi. 198-yil. Ishga piyoda yurib boring, tabiat go'zalligiga e'tibor bering. Albatta, uyimizdan masalan ko'pchilik davlat ichida ishlaydi, masalan 9 da ish boshlanadigan bo'lsa 8 yarimgacha uyda bo'lib 8 yarimda chiqib transportga borib o'tirib borib ishxonaga borgandan ko'ra yarim soat ertaroq harakat qilinsa, masalan aytaylik yarim soat hozirgi shahar sharoitida aytamiz, yarim soat avtobusga boradigan joyda
Joyda 45 minta piyoda borsa ham bo'ladi. O'zi avtobuslarimiz, transportlarimiz shaharda ham juda tez yuradigan yo'q. Men o'zim boshimdan o'tkazganman. Mana shu avtobusga o'tirmay ketib, avtobusdan oldin manzilga yetib borgan. Ya'ni 3-4 km joyda avtobusdan oldin yetib borgan holatlarimiz ham bo'lgan. Mesela ko'pchilik mana shaharda bilishadi, Navoiy ko'chada Hamkor bank bor. O'sha Hamkor bankni bundan bir orada su oqimi degan tashkilot bor. Savdogardan bir pekat uzoqda. Ana shu suv oqimidan men piyoda tushib, o'sha yerda 18-chi avtobus yuradi. Uchinchidan avtobus chiqdi, shu avtobusga o'tirmadim. Chorsiga kelganimda mendan keyin avtobus keldi. Bunaqa o'shaning uchun ko'proq piyoda yurgan albatta inson sog'lig'iga ham foyda va uni to'g'ri maqsadlarini go'zal tabiatni tomosha qilishini, undan bahra olishini, sof havodan, sof havodan erkin nafas olishini, har qanaqangi hozirgi kunda kasalliklar yuqishidan ham albatta oldini olgan bo'lamiz. 199-chi sirimiz. Kam uxlang, kam sarflang, ko'p bajaring, uzoq yashang va buyuklikka erishing. Kam uyqu, aytamiz-ku, kam yeyish, kam uxlash, kam gapirish bu inson umrini uzun qiladi va taomlardan biri. Qancha kam gapirsak, qancha kam uxlasak, qancha kam sarf qilsak, bu bizni buyuklikka olib boradigan narsa. Buyuklikka erishish uchun bular bo'lmas gaplarni so'zlamaslik, kerakli o'rinda dono, aqli fikrlarni bildirishlik bu bizni inson sifatida yuksalishimizga sabab bo'ladigan narsa. 200-chi sir, bu kitobni qayta-qayta o'qing va boshqalarga ham ulashing. Mana shu 200-ta sir, demak, bu butun kitobat, ya'ni yozilgan narsa kitob deb o'sha kotib yozdi, yozilgan narsani kitob deyiladi buni. Biz mana slayd shaklida ham yozdik, buni ovozli o'qib ham eshittirdik. Bu narsalar internetda bor. Masalan, o'sha o'zimizni Skyworld Community webinars deb shunday webinar deb provayderga yozadigan bo'lsak, internetda bu bor narsa. O'tgan darsimizda va chatimizda bu silkalarni tashlaganmiz. O'sha joydan bu narsani olib, mukammal 200 ta hammasi bor. Buni qayta-qayta takrorlab eshitib tursak yoki biz o'zimizni uskunamizga, kompyuterimiz bo'lsa, kompyuterimizga buni yuklab olib, telefonimizni xotirasi katta bo'lsa, telefonimizni xotirasiga yuklab olsak, hech qancha emas. Hozir mana shu 200 ta sir, menimcha, audio yozuv shaklida, menimcha 4 GB ga boradi. 4 GB. Kerak bo'lsa, internetdan olishga qiynaladigan odamlar bo'lsa, marhamat, ko'rishganimizda, uchrashganimizda aytsa, bizda nimamizda, kompyuterimizda yozuvlari bor, fleshkalarga solib beramiz. Xudo xolasa, kelajagimiz uchun birgalikda harakat qilib, bir-birimizga bo'lgan muhabbatimizni, bir-biriga bo'lgan iqtidorimizni, bir-birimizga bo'lgan harakatimizdagi jipslashuvni rivojlantirib borsak, kelajakda albatta tez orada O'zbekistonda ham bir narsa qo'shib ko'ramiz. Shunchalik sabr-toqat bilan darslarni tinglab olganingiz uchun sizlarga tashakkur bo'lsin. Rahmat, tanjoyingiz sog' bo'lsin. Savollar bo'lsa marhamat. Savollar bo'lsa marhamat. Savollar bormi? Yozamiz savollar bo'lsa. Chatlarimizda savollar bo'lsa. Savollar yo'q bo'lsa hammaga sog'lik salomatlik tilayman. Ishingizga rivoj, tan joyingiz sog' bo'lsin. Boshlagan ishlaringizni oxiriga yetishlikka hamisha sizlarni Alloh subhanahu taolo bir kishiga so'z so'zlasangiz, so'zingizni qabul qilishini nasib qilsin. Tillaringizni burro, dillaringizni shurro qilsin Alloh subhanahu taolo. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.